2010 Matiz MX 250 mingcha yuribdi deyishyapti. Kraskasi qayerda aka? Matizning holati. Eshigidan aytib bor ekan, nimasi? Shoxlar qo'yilgan. Holati. Kraskasi qayerda aka? Kraskasi. Kraskalari aka ko'rsatib oladi. Bor. Nech pul deyapsiz? Nech pul deyapsiz? 2800. 2800. Arzon Spark so'raganlarga. Metana? Metani bor. 2800. Nechi nomeringiz aka? 99lik. 99lik. 990 990 234. 34 34. 40% cha kraska bor deyapsiz. 40% cha kraska 2800. Arzon Matiz so'raganlarga.